Assalomu alaykum. Fikrlar chorrahasi ko'rsatuvi yana efirda. Dasturimizni telekanal orqali yoki YouTube'dagi kanalimiz, ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib boradigan muxlislar yaxshi bilishadiki, biz ko'rsatuvimizning har bitta sonida bugungi kunning muhim mavzularidan biri bo'yicha fikrlashamiz, mehmonlarimizdan takliflar olamiz, ularning fikrlari bilan yaqindan tanishamiz. Biz bugun ham ana shunday o'ta muhim va qiziq bo'lgan mavzulardan biri bo'yicha suhbatlashmoqchimiz. Shu maqsadda dasturimizga jurnalist Nozimjon Safarovni, bloger Shahnoza Soatovani hamda iqtisodchi Alisher Abjaborovni taklif etganmiz. Barchangizga xush kelibsiz deymiz. Xush vaqt bo'ling. Biz bugun dasturimizni kutubxonada olib borayotganimiz bejizga emas. Bundan hayron qolmaslik kerak. Bugun muhim bo'lgan mavzulardan biri ya'ni to'ylar masalasi bo'yicha gaplashmoqchimiz va to'ylarni tartibga solish uchun albatta ma'naviy ehtiyojlari bo'ladi insonning har birini va shu yaxshi ma'nodagi ma'naviy ehtiyojlar qondirilsa o'zi ko'p masalada muammolar hal bo'lib ketaveradi va bugungi ko'rsatuvimiz asosiy mavzusi shu 14 sentyabr kuni Oliy Majlis Senatining o'sha 22 yalpi majlisi chaqirilgandi va unda to'y hashamlar, oilaviy tantanalar, maraka va marosimlar, marhumlarning xotirasiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilishini tartibga solish tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi qo'shma qarorni tasdiqlash masalasi ko'rib chiqilgan ekan hamda nizomi ham ishlab chiqilibdi. Mana shu qo'shma qaror ijtimoiy tarmoqlarda, mahalla ko'ylarda, odamlar orasida har xil fikrlarni keltirib chiqardi. Kimdir buni yakdillik bilan qo'llab-quvvatladi, kimdir boshqacha fikrda, kimdir aytyaptiki, buni sal boshqacharoq shaklda qabul qilish kerak edi. Umuman, sizlarni mana shu qaror bo'yicha o'zlaringizni dastlab shaxsiy fikrlaringiz bilsak-da, undan keyin uni bizning ijtimoiy hayotimizga ta'siri, iqtisodiy hayotimizga ta'siri, odamlarning hayotiga bo'ladigan ta'siri, balki yuzaga chiqishi mumkin bo'lgan muammolar haqida fikrlaysiz. Avvalambor aytishim kerakki, menda ushbu qaror bo'yicha boshqacha pozitsiya bor. Bu qarama-qarshilik deb atash noto'g'ri. Bu men lekin shu boshqacha pozitsiyada bo'lsam ham to'ylarni tartibga solish niyatini qo'llab-quvvatlayman. Bu olijanob niyat, bu yaxshi maqsad, ezgulikni ko'zlangan maqsad. Chunki bekorga sarf xarajatlarni oldini olish yaxshi. Har doim odam ortiqcha pulini to'yga emas, o'ziga yoki dam olishga yoki sog'lig'iga sarflagani ancha yaxshiroq. 500 ta odamni qorin to'ydirgandan ko'ra men maqsadni qo'llab-quvvatlayman. Lekin qaror bo'yicha agar qaradigan bo'lsak, qaror meni fikrimcha juda bir tez, shoshilinch tarzda negadir qabul qilindi. Bu qandaydir bir ijtimoiy so'rovnomalar, ijtimoiy fikrlarga qanchalik bular qo'l urishdi bilmadim. Ko'pchilik ushbu qaror chiqqandan keyin bir necha lagerlarga bo'lindi. Kimdir qo'llab-quvvatladi qarorni o'zini, kimdir qo'llab-quvvatlamadi. Kimdir targ'ibot qilish kerak, deyapti qarorni o'rniga, kimdir bu qaror ishlamaydi. Baribir ishlata olishmaydi deyapti. To'ylarni tartibga solish bo'yicha respublika komissiyasi tashkil etildi. Komissiyaning kecha birinchi yig'ilishi bo'ldi. Shunda ham men kuzatuvchi sifatida ishtirok etdim va chetdan qarab turmanki, ular o'zlari bilisha olmayapti keyin nima qilish kerakligini. Chunki qaror qabul qilib bo'lingan, lekin qaror qabul qilib bo'lingan, nima qilishni bilishmaydi, chunki mexanizmi juda ham qiyin. Bu chuqur o'rganilishi kerak bo'lgan narsa. Bizada urf-odatlar juda ko'p. Bitta qishloqning urf-odati ikkinchisiga to'g'ri kelmaydi. Qarorni agar qat'iyat bilan saqlaydigan bo'lsak, ta'minlanishini ijro qiladigan bo'lsak, unda ko'plab qadriyatlarimizga putur yetishi mumkin. Misol uchun, ko'pkari. Odamlar nima to'ylardan oldin, to'y paytlari boshqa har xil viloyatlarda ko'pkari beradi. Minglab odamlar keladi, ularga osh damlashadi, ko'pkari qilishadi. Mana shunaqa qanaqadir bir xalq o'yinlari, to'ylar bilan bog'liq bo'lgan xalq o'yinlari shunaqa qadriyatlar yo'qolishiga olib kelishi mumkin. Buning uchun katta etnograflar guruhi ishlashi kerak edi. Tarixchilar ushbu qonun ustida puxta ishlanmaganligi haqida gumonim yo'q emas. Xo'p, endi bu masalaga ayollar qanday qaraydi? Ayollar dabdabali to'y, ko'pincha aksar hollarda dabdabali to'ylar tarafdori aytishadi-yu, hamma narsalarni o'zi shu ayollar chiqaradi, ayollar o'ylab topadi deb. Shunday qarash bor erkaklar orasida. Qarash bor erkaklar orasida. Endi
Ayollar bilamiz o'sha ko'proq tashqi taraflarga o'chmiz, masalan, biz odamlarning gaplariga ta'sirchanmiz. Nima deydi, el yurt nima deydi degan narsalar asosan bizdan chiqadi. Undan tashqari ko'pincha men har doim o'tgan yil mana hozir shoshilinchda deyapti Nozimjon, lekin bir yil avval aslida ko'tarilganda ancha muhokamalar bo'lib, yetarlicha o'sha siz aytganingizdek mexanizmlar ishlab chiqilmagani uchun bu muzlatib qo'yilgandi, to'xtatib qo'yilgandi. O'sha paytda so'rovnomalar ham boshqalar ham o'tkazilgandi. Men o'sha paytda aytgan fikrim hali ham o'sha fikr. Ayollarimiz to'ylarda isrofgarchiliklarni chindan ham ko'plab isrofgarchiliklarni sababchilari, ko'plab narsalarni, yangi narsalarni o'ylab topish ayollarimizdan chiqyapti. Va nima uchun ayolni hayotiga qarasak, ayolni hayoti zerkarli, o'zbek ayolini hayoti ko'pincha mana butun umrini farzandiga sarf qilib, faqat hamma narsadan voz kechib, hayot lazzatlaridan voz kechib, shu farzandiga tikkan hayotini bu to'y qanaqadir bir kulminatsiyasi va bir katta bir xulosasi. U mana shu xulosani psixologiya shunaqa-da. Shunaqa ayollarning psixologiyasi. U mana shu xulosani iloji boricha yorqinroq ko'rsatishroq va ko'proq va o'sha iloji boricha qichqirib ma'lum qilgisi keladi bu ayolning psixologiyasi. Bitta qo'zini oladi, 10 ta qo'yni oladi. 10 ta qo'yni oladi degan bekorga emas bu hammasi. Bu endi masalani bir psixologik tarafi desak ham bo'ladi. Va ayollarimiz shuning uchun mana shunaqa narsalarni, har xil urf-odatlarni ko'proq o'ylab topishadi va mana to'ylarni tadrijini o'rgansak, bir paytlar masalan men yoshligimda bo'lgan urf-odatlar hozir qisqarib ketgan. Haligi charlar, paxtasolar, bir narsa degan juda ko'p 3 kunlab to'y bo'lar edi. Haligi muddat urf-odatlar soni sifatida qisqargan bo'lsa-da, lekin o'sha bir kunga jamlangan to'y o'sha 3 kun davom etadigan to'ydan ko'ra ko'p xarjroq bo'lib ketyapti. Baribir siz qanaqasiga qisqartirish yo'llarini qilmang, oxirida baribir o'sha dabdabaga ehtiyoj bir joydan baribir chiqib kelyapti. Ishlaydigan ayol sifatida aytaman, juda band ayol sifatida men juda ham kam to'ylarga boraman. To'yga borgan vaqtimga achinaman. Bizning to'ylarimiz juda ham haligi ijodkorlik fantaziya yo'q, juda ham bir xil, juda ham zerkarli. Men to'ylarimizdan zerkaman. Boshim og'rib ketadi, shovqin, yopiq bir joyda hammasi shu haligi niqob kiyilgan, rolini olgan, yaltir yultir, o'zingizga qiziq bo'lmagan odamlarga kulib qarashingiz kerak, ularni sizga umuman qiziq bo'lmagan haligi urg'aymog'ini surishtirishingiz kerak, hammani ko'nglini olishingiz kerak. Bu bir sahnaga chiqib bir rol o'ynash men uchun bu ortiqcha bir yuk. Men bunaqa narsalardan doim qochib yuraman, lekin ko'raman o'sha yerda shunaqa narsalar qilishadi ayollar, shundan bir rohat ham olishadi. Yo'q, shu men eng nima ozgina endi biz erkak kishimiz-ku, endi biz bir ayol kishining psixologiyasini tushunishimiz qiyinroq. Shundan rostmana xursand bo'ladimi ayollarimiz? Ayollar ayniqsa to'y qilayotgan ayollar xursand bo'ladi o'sha tashvish. Endi ko'pincha to'yning xarajatini ayollarimiz o'zlari qilishmaydi-ku, erkaklarning zimmati zimmasida-ku, ular faqat shu qildirishsa, niyatlariga yetsin bo'ldi. Qachon aka, mana siz qiz chiqargan insonsiz, oramizda yoshi ulug' insonsiz. Bu tashvishlar sizni boshingizdan o'tgan. Va mana hozir Shahnoz opa aytayaptilar. Pulni ko'pincha erkak kishi topadi va o'sha pulni siz topib, belingiz og'rib topib va sarflatgan inson sifatida nima deya olasiz masalan? Hamma viloyatda, Nozimjon to'g'ri aytdilar, hamma viloyatda, hamma qishloqda urf-odat boshqacha. Endi bizanikilar Toshkentda urf-odatlari bilan qilinganda o'rtacha to'y bir tarafga 100 milliondan oshadi. Qiz chiqarish 100 milliondan oshadi. Shunaqa, lekin qiz chiqarish qimmat. 100 million kichkina pul emas. Byudjet tashkilotida ishlaydigan 3 million oylik oladigan odam ham qiynalib ketadi bu narsani qilishga. Bu mohiyatan men endi ikkita qiz chiqarganimdan keyin bu muammoga chuqurroq bir nazar bilan qaraganimda muammo aslida boshqa joyda ekan. To'ylarning o'zida ham emas. Birinchi muammo to'yni qilasan, to'y bunaqa bo'lsin, farzandlar aytadi, ayollar aytadi. bu bo'lsin deb orzu havaslarini qo'yishadi. Bunda asosiy muammo nimada? Beli og'rimaganni pul xarajat qilishini ko'rgin degan joyi shu yerda bo'ladi. Shuning uchun men bu masalada to'ylarni cheklash tarafdoriman. Chunki o'zini shijoati yetmasdan yoki o'zini ommaga qarshi chiqishga jur'ati yetmayotganlarga bu qonun zarur. Boshqa tarafdan oladigan bo'lsak. Qanday masalan zarurligi nimada? Chunki u qo'shnim qildi, bu qo'shnim qildi, palonchi qildi, pistonchi qildi deb bu tarafdan oladigan bo'lsa, yanada
yanada qattiqlashtirgan bo'lardim. Bu buni sababi bor. Lekin qarangda siz aytasizki, hozir jur'at yetmayotganlar yoki imkoniyati yo'qlar boshqalarni to'y qilayotganiga qarab shularga o'xshashga harakat qilgani uchun psixologik bo'lgani uchun shu qaror chiqardiyapmiz. Ha. Biz o'sha qatlamni, o'rta qatlamni, demak, manfaatlar uchun chiqardik bu qarorni. Lekin boylarchi, haqiqatdan ham puli borlar, xohlagan pulini ishlatishga tayyor bo'lgan odamlar. Hozir shu joyiga men yana bitta naqmoqchiman. O'zi mani shaxsiy fikrim shunaqa. Agar kuyov pul topib, yaxshi to'y qilaman desa, xohlasa mana Hilton mehmonxonasini olsin-da, vertolyotda kortej qilib kelsin. Qurbi yetsa. Kuyovni shaxsan o'ziniki. Agar yetmasa, qurbi yetmasa, topgan puli misol uchun bitta qo'yga yetsa, bitta qo'y so'ysin-da, 20 ta qo'shnisiga osh chiqarsin, shuni to'y deb hisoblansa. Men bu tarafta bitta narsaga urg'u bermoqchiman, aynan kuyov topgan pulni. Kuyov topgan puliga yarasha to'y qilsin. Mana shunda bizning asosiy muammo yechiladi. Qonunda shu tarafga e'tibor berilmagan. Masalan, jismonan, ruhan, ma'nan, yuridik tarafdan inson yetildi. Lekin u moddiy tarafdan shaxs sifatida, oilani boshqarish sifatida yetilgan, yetilmagan bu tomonda qonunda hech qanaqa naqa yo'q. Endi bu qonunan belgilab ham bo'lmaydi. Ota-onalarga, qarindosh urug'larga qanaqadir jazomi yoki boshqa degan gaplar noto'g'ri. Men bu komissiyani ishlash jarayonida bir narsani so'rardimki, tashqi shakliga emas to'yi, mohiyatiga, kimning puliga bo'yapti bu? Kuyov o'zi kim? Kelinni kasbkori bormi? Shu tomonlariga e'tibor berishsin. To'yi qilishda agar daromadli, o'sha yaxshi tadbirkor bo'lgan kuyov to'y qilamatsa qursa, katta to'y qiladimi, mingta qiladimi, 2000 ta qiladimi? Lekin daromadi yo'q odam, men shundan siqilyapman, qo'shni menikidan katta to'y qildi degan narsadan xoli bo'lish imkoniyatini ham berish kerak unga. Mana ommani fikri aholini boshqarib turibdi. Aholini boshqarib shu vending biznes bu to'y biznesi juda ham katta biznesga aylanib ketdi. Endi bir tomondan bu mablag'larni qayta taqsimlashda ham roli bor. Odamlarning ish joyi bor, odamlar qanaqadir daromad qilyapti. Lekin buni norma darajasiga yoki uyat darajasida bir xil voy shunaqa to'y qildingmi degan uyatdan qochib odamlar majbur bo'lyapti. Qarzga kirishga odamlar majbur bo'lyapti. Ishini sotishga, mashinasini sotishga, kimlardir uyini sotyapti. Shu bilan to'y qilyapti. Bu omma fikri. Omma fikri boshqaryapti. Shu omma fikrini o'zgartirishga qaratildi. Boshqa jihati ham bor. Mana oldimizda konstitutsiya turibdi, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi. Ayrim insonlar, ijtimoiy faol fuqarolar, blogerlar aytishdiki, bu shaxsiy hududga daxlsizligini buzish, bu shaxsiy huquqlarni buzish deyildi. Bu adashmasam siz ham shunday yozib chiqqandingiz. Marhamat. Rostdan ham konstitutsiyada bir nechta moddalar bor, shaxs erkinliklari, huquqlari haqida. Iqtisodiy bo'limda ham shu narsa keltirilgan. Mana bekordan bizning oldimizda konstitutsiya kitoblari turgani yo'q. Yerda o'sha 54-chi moddada agar adashmasam, mulkdor o'zining mulki bilan xohlagancha foydalanishi mumkin. Xo'p. Bu deganiki, inson o'zini daromadini xohlagancha xarajat qilishi mumkin. Biz mana shu o'rta qatlamni omma fikriga qarab ketayotganligi uchun biz boshqa qatlamni ham huquqlarini cheklab qo'yotgan bo'lishimiz mumkin. Boshda aytganimdek, bu ezgu niyatlikni tushunib turibmiz. Lekin bu yerda eng katta muammo omma fikrda emas, bu mental darajada. Bizda to'y o'zbekni o'zligi. Hatto maqollarimiz bor. Yoki bobolarimiz duo qiladi, topganing deydi, to'yga buyursin. Xo'p. Endi nimaga men topganim to'yga buyurish kerak? Nimaga men topganim to'yga sarf qilishim kerak? Degan fikr uyg'onish kerak. Hozirgacha bizda 100 yillar davomida topganing to'yga buyursin, to'y qil, kattaroq to'y qil. Mehmondorchilik, o'zbekchilik, to'y hamma ko'rsa biz ham to'ylarimizni hayron qoladi, biz maladiz, biz ajoyib xalqmiz, hamma ko'rsa u deydi. Degan biz o'zimizning to'ylarimiz bilan maqtanib keldik. Bu bizani traditsion darajadagi mental yutug'imiz sifatida keldik bu narsani. Endi esa endi sezyapmizki, sekin-sekin yo'q. Traditsiyalarda ham, odatlarda ham anchagina minus jihatlari, o'zining nuqsonlari borligini tushunyapmiz.
biz mental darajadagi narsani muammoni hal qilish uchun qonun chiqaryapmiz. Mental darajadagi narsa qonun bilan hal bo'lib qolmaydi, chunki odamni fikrlashini o'zgartirish uchun mana qanaqa fikrlar deb qonunga kiritsangiz, u baribir ishlamaydi. Bu asosan o'sha jamiyatni iqtisodiy ahvoli traditsionalizmga ta'sir qiladi. Bu bor, bu shunaqa qonuniyatlar bor. Jamiyat iqtisodiyot qancha rivojlansa, traditsionalizm darajasi shuncha tushadi. Jamiyat iqtisodiyot qancha past bo'lsa, traditsionalizm darajasi baland bo'ladi. O'sha ocharchilik yillarida ham ko'plab urflar paydo bo'lgan. O'zi ocharchilik yangidan yangi urflar paydo bo'lgan. Bu o'sha jamiyatning savod darajasi, madaniy darajasi hamda iqtisod darajasiga bog'liq. Savod, ta'lim, targ'ibot orqali, tushuntirish orqali va ushbu xarajatlarni ommaviy diskreditatsiya qilish orqali erishilish kerak edi bu narsaga. Yo, biz menimcha ancha yillardan beri buni targ'iboti, tashviqoti bilan shug'ullandik. Yo, 1 yil boshlandi. Yo, undan oldin faqat maqtandik o'zbek to'ylarimiz haqida o'ylarimiz degan masalan juda ko'p mana shu men o'zim. Siz targ'ibotni targ'ibot bilan o'zgarmadik hech. Yo, boshqacha tushunyapsiz. Siz aytgan narsa targ'ibot emas sizda. Siz aytgan narsa quruq gap edi. Targ'ibot qanaqa targ'ibot shaxsiy ibrat bilan ta'sirli bo'lish kerak. Bizda qani bir ixcham to'ylarni ssenariysi bo'ldimi? Kimdir ixcham to'y qildimi? Biz ixcham to'yini olib chiqib ko'tarib, ko'plar ko'tarib. Yoki qaysidir vazir chiqib, namunali to'y qilib, biz uni onlayn efirga berganimiz yo'q, misol uchun mana vazir 50 kishilik to'y qilyapti deb biz qilganimiz yo'q. Biz endi menimcha shunga kelinyapti. Endi masalan mana mavzum davom ettiraylik, huquqiy jihatdan. Mana ko'pchilik aytayaptiki, yo'q, bu shaxsiy huquqlarning buzilishi deb aytayapti. Mana men hatto o'qib berishim mumkin. Senatorimiz, O'zbekiston xalq shoiri Iqbol Mirzo aytayaptiki, mana kunuzda yozishibdi. Asosiy ko'tarilgan masala bu fuqarolarning konstitutsiyada belgilangan erkinlik huquqlarini cheklab qo'ymaydimi degan munozaralardir. Bu cheklovlarni yoqtirmagan odamlar turli yo'llar bilan nayrang qilishga harakat qilishdi. Yuristlarimiz bu fikrni keskin rad qilib, bu yerda insonning hech qanday huquqlari buzilmaganini asoslab berishdi. Deyapti. O'sha asosni o'qimadik lekin. Men aytmoqchi bo'lganim, bu yerda shaxsiy huquqlar buzilyaptimi, buzilmayapti. Eng asosiy masala shu. Yo, qarash kerak, nima bilan asoslashgan va ko'p narsa shu amalga oshirish mexanizmlariga bog'liq. Masalan, 200 ta odam. Senator Osmonov gapirmaydi-ku. O'shada, yo, endi nima bilan asoslanganini hujjatda ko'rish kerak. Qanaqa qilib asoslashganini men bilmadim. Endi inson huquqlariga daxl qilish masalasi bu albatta o'sha qonunni ishlash jarayonida ko'rinadi. Lekin meni taxminim bo'yicha bu qonun, mana Nozimjon ham aytdi, baribir ishlamaydi. Lekin ishlamagan taqdirda ham ta'sir ko'rsata oladi qanaqadir darajada. Mana shu ta'siri muhim buni. Bir qanaqadir bir messej yo'layaptiki, bu haddinglardan oshdinglar. Sal to'xtatish kerak. Bunchalik emasda endi degan yuqoridan kelyapti mana shu tanbeh. Mana shunisi muhim. Endi avvalam masalan to'ylar haqida ko'p hujjatlar ham hattoki qabul qilingan. Men hatto talabalik yillarimda eslayman, juda shu mansabdorlar katta to'ylar qilgani uchun yaxshigina katta kelganlari, dakki eshitganlari, hatto lavozimdan ketganlari bo'lgan. Bu narsa doimiy bizni muammomiz bo'lgan va o'sha muammoga endi yana bir jiddiyroq bir munosabat sifatida buni qabul qilishimiz kerak. Baribir ham o'sha Nozimjon aytdi-ku, ezgu narsa ekan. Amalga oshish mexanizmlari boshqalardan qat'iy nazar biz tarbiyani boshlashimiz kerakda. Hashamat biz yoshligidan bolalarimizni hashamat ichida tarbiyalayapmiz. Hashamat ichida o'sib kelayotgan avlod nafaqat ayollar, masalan hozir yoshlarning o'zi ham o'shunaqa to'ylarni talab qilishyapti. Da. O'zlari o'shunaqa kortejlar qilishyapti. Yo'q, sizga qo'shimcha qilmoqchiman, aynan shu joyga gapingiz bo'lib qo'shimcha qilaman. Yoshlarni mustaqil qilish payti keldi. Bizda 95% yoshlar mustaqil emas ota-onasidan. 30 yoshgacha, 40 yoshgacha ota-onasidan qaram, yo pul oladi, yo yashaydi, ko'p to'ylarni yoshlarning o'zi qilmayapti-ku. Pulni berayotgan kim ota-onasi? O'zlari qilsa balki boshqacha fikrlardilar, balki o'sha yaxshi to'y qilish uchun boshqacha bir daromad topishni, masalan, yaxshiroq o'qishni, o'zi topgan bo'lsa, u 1 so'm topsa ham o'shani o'ylab sarflash. O'ylab sarflash. Endi masalan bitta jihati bor-da, mana aytildiki, shaxsiy huquqlariga daxl qilinyapti. Lekin to'y bu shaxsdan chiqib ijtimoiy hodisaga aylanadigan narsa emas. Hamma narsa ijtimoiy hodisaga aylanish mumkin agar buni takrorlik darajasi va miqdori ko'paysa. Bilasizmi? O'sha men aytayapman, boshqa qatlam mahfatlari deyapman. Bu cheklanish, bu xalqaro konvensiyalarga ziddlik, inson huquqlari bo'yicha biz o'sha konvensiyalarni o'zimizda ratifikatsiya qilganimiz uchun ularga biz rioya qilishimiz kerak.
Inson o'zi xohlagancha o'zini pulini tasarruf qila olmasa, bu uni huquqini cheklash hisoblanadi. Men misol uchun aytaylik, misol bilan gaplashamiz mana. Mana misol uchun men juda katta boy odamman, to'yimda turist odam chaqira olmayman. Hozir bu meni huquqlarim cheklanadi, chunki men o'zim oilaviy to'yimda o'zim xohlagancha odam chaqirmoqchiman. Chunki bu meni oilaviy marosimim. Aytaylik, men uyimda qilyapman, uyim shunchalik kattaki, aytaylik 2 gektar. Restoran emas, частная собственность, o'zimning mulkim. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bu sotsializm deyiladi, chunki boshqalar ham bunga o'xshab shu ishni qilmasligi uchun tenglik saqlanish uchun kelinglar barchamiz Rolex soatlarini cheklaymiz. Bugundan e'tiboran menga misol uchun kimgadir Rolex soat taqqan bo'lsa, menga yo'q, menga o'sha huquqlarim paymoq qiladi. Chunki mana shunga o'xshagan soat taqmoqchi bo'lamanda, o'zimni ko'p narsani cheklayman, pul yig'aman. Oilamga, farzandimga bu soatga harakat qilaman. Kelinglik bo'lsa hamma nimaga nalog na roskoshga cheklov qo'yaylik. Mana o'sha bu narsani antimonopoliya qo'mitasi ham ba'zi bir hujjatlarda keltirib o'tyapti. Sotsializm, biz kelishib olishimiz kerak. Biz kapitalizmda yashayapmizmi, sotsializmda yashayapmizmi? Sotsializm bo'ladigan bo'lsa, dabdabaning hamma turini cheklash kerak. Yo'q. Sotsializm bu cheklash degani emas. Cheklash emas, tenglik. Tenglik. Bu yerda masalan to'ylarni olib borishda tenglik bo'lishi kerak emas, lekin tepa chegara bo'lishi kerak. Maksimal chegara bo'lishi kerak deysiz. Maksimal chegara bo'lishi. Siz mana iqtisodchi sifatida, siz tadbirkor sifatida bilasiz, misol uchun boylar O'zbekistondan chetga chiqib to'y qilishni boshlamaydimi keyin? Boshlasin. Boshlasin. Bu qanaqadir pulni oqib ketishi bo'lmaydi. Chunki katta pul o'rta xarajat qilinadi. Bu yerda asosiy narsa e'tibor berish kerak. To'y nimani hisobidan bo'yapti degan. Bo'ldi. To'y sarf xarajatini agar isbotlab bera olmasa odam uni jazoga tortish kerak. Deklaratsiya. Ha, deklaratsiya. Jazoga tortish kerak. Agar isbotlab bersa, aytaman. Daromad manbayinimi? Ha. Vertolyotda kelsan. Bu ham cheklashi bir yo'li. Isbotlashni isbotlab bera oladigan bo'lsa, vertolyotda kelsan. Agar isbotlab bera olmaydigan bo'lsa, bu yaxshiroq mexanizm. Mana shu mexanizm. To'yxonaga kirib odamlar sanagandan ko'ra, bu yaxshiroq mexanizm. Daromad masalan qilayotgan sarf xarajat ma'lum. Bir stul misol uchun bir mehmonga 150 mingdan 300 minggacha sarf bo'ldi. 200 ta odam 60 million. 60 million u odam hayotda olmagan. 800 ming oila oladi. Butun oilasi anaqada mahallada kam ta'minlanganlarning qatorida o'tiribdi. Qatta 60 millionni olding degan savol bo'lishi kerak. Shu agar shu 60 millionni isbotlab bera olmasa, artistni chaqirib, palonchi artistni chaqirib, unga misol uchun 20 million pul to'layapti. O'sha narsalarni isbotlab bera olmaydigan bo'lsa, jazolash kerak. Mana eng yaxshi mexanizm. Isbotlab bera oladigan odam soliqini to'lagan, daromadi bor, korxonalari bor, o'ziga baqvat turgan inson qilsin to'yini, xohlagancha qilsin. 1 million dollar sarf qildim shu to'yimga. O'zim menda 50 million dollar pulim bor, birini sarf qildim, mana bankimdan ketdi shu pul deb aytadigan bo'lsa, qilsin shu narsani. Shunda odamlarni tushunchasida paydo bo'ladiki, men agar halol mehnat qilib daromad qiladigan bo'lsam, meni tepa chegaram yo'q. Lekin o'g'irlik qilibmi, poralik qilibmi, boshqa narsa qilibmi, soliqdan qochibmi, to'y qilishga yig'adigan bo'lsa, baribir ishlata olmayman degan tushuncha bo'lsa, mana shu tushunchaga asoslanish kerak. Lekin hozirgi birinchi qadam sifatida Senat qaror qilgan, qabul qilgan qarori chegaralash, tepasini chegaralash deganda bu millionni minimum degan, то есть ano tan olingan minimum daraja. Bungacha tekshirmaymiz. Buni ham olish haqida gapmi? Shuni tekshirmaymiz degan ma'noda tushunish kerak bu narsani. Bundan tepasini cheklashga hech kimning haqqi yo'q, agar xohlasa. Lekin shu cheklovni minimumdan tepaga ko'tarilgan odam isbotlab bersin. Yana bir narsa, mana shu 200 ta odam chaqirishim kerak ekan degan narsani ham olib tashlash kerak. Masalan, uchun to'yi albatta shu qanaqadir to'yxonada 200 ta odam chaqirib qilinishi shart emas. Uyida hovlisida 50 ta odam bilan ham o'tqizsa, daromadi yetmasa. Bu mana shu insonlarni, aholini to'yga bo'lgan munosabatini o'zgartirish kerak. Ayollarni birinchi o'chir. Bu ayollarga tiyib ketadi. Ayollar bekorchiligidan bo'ladi bu narsa. Asosan ayollar o'zini o'sha jamiyatda o'zini realizatsiya qila olmagandan keyin to'y orqali realizatsiya qiladi. Bu birinchisi, ikkinchisi men ikkita to'y qilgan odam sifatida aytaman, ayollarni bu eng zo'r quroli erni ishlatishga. Erni ishlatishga motivatsiya emas.
aybdor qilishga. Rus tilida yaxshi maqol bor. Net ничего лучше, чем виноватый муж deydi. Aybdor erdan yaxshiroq buyum yo'q ro'zg'orda. Da, dardim aytdi. Endi qaranglar-da mana senatni aytilyaptiki, endi o'sha to'ylarda 2 nafardan ortiq xonanda yoki guruhning xizmat qilishiga yo'l qo'yilmaydi bundan buyog'iga. Masalan. Yana aytilyaptiki, endi oilaviy tadbirlarda boshlovchi, so'z ustasi, fotosuratchi faqat shartnoma asosida ishlaydi. Mehmonlar soni 250 tagacha oshda marosimlarda ham bu nima qilingan? Oshda o'sha nahor osh, tushlikda beriladigan oshda 300 tagacha. Maksimum 300. Masalan, meni eng xursand qilgan narsalardan bittasi bu o'ta shaxsiy fikr, nima sifatimiz? Bu na boshlovchi, na jurnalist sifatimiz, fuqaro sifatidagi meni eng xursand bo'lgan narsalardan bittasi mana shu cheklovlarni o'rnatilishi. U 30 ta birovchi kelib, 50 tasi kelib yoki juda ko'p fojialar ham yuz berdi-da, buni ham bir o'ylash kerak-da. Juda katta dabdabalar bilan haligi kortejlar, mashinalar bilan yo'llarga xalal berishi ularni. Tungi 11 dan keyin gumbadan qars ovozlar, bozor taqar-taqar, na uxlab bo'ladi, bolalar uyg'onib ketishlari. Bundan tashqari aytaymanki, sarxarajatni o'zi bularga cheklovni o'rnatilishini nimasini qabul qila olmayapti insonlar, men shuni tushunmayapman. Cheklov bo'lgani uchun. Mana siz mana ayol kishisiz. Tushuntirish mumkinmi ayol kishiga to'yda hicham qilish, dabdabali qilmaslik mumkinligini qanday mexanizmi qanday ko'rasiz? Yo'q, bir soatda tushuntira olmaysiz ayol kishiga. Buning uchun ayolni siz yoshligidan, qiz bolaligidan o'qitishingiz kerak. Yaxshi ta'lim berishingiz kerak. Qadriyatlar tizimini to'g'ri shakllantirishingiz kerak. Umuman hammamiz qadriyatlar tizimimiz hozir buzilib ketgandan shu to'y muammosi chiqyapti-da. Masalan, kitob olib bermaydi bolasiga. Yoki dori olib bermaydi, to'yga sarpo yig'adi. Aslini olganda katta ayb erkaklarda. Ayolni chunki ayolni eplash, ayolni nima qilish, gapirish, unga tushuntirish erkak kishining qo'lida. Bizani katta muammomiz shu tiyib qo'yish oxirgi paytlar to'ylarda erkaklarning roli minimumlashdi. Pulni beradi, aralashmaydi. Nima qilsang qil, mani boshimni og'rita faqat deydi. Bo'ldi. Mana shu roli ko'paysa, yoshma. To'g'raga nima kerak buncha pul? Yoshma. Bunga nima kerak buncha pul? Sen qizimsan, nima kerak bu? Nima biron-bir? Ayollar deyapmiz. To'g'risi o'zi to'ylarimizni ko'rsak ham ko'p ishtirokchilar ham o'zi ayollar. Erkaklar bandroq bo'lishadi. Rostdan ham to'yni agar ayollar ko'paytiryapti desak, ayollar zerikkandan ko'paytiryapti, ayollar mulohazasizligidan ko'paytiryapti degan fikrlar aytilyapti. Bu fikrlarda jon bor. Endi o'ylab qaranglar-da, erkaklar aqlli ayollarni xushlashmaydi. Uylanadigan bo'lsa aqlli ayolga uylanishni istashmaydi. O'qigan qizga uylanishni istashmaydi. Tili kaltaro, aqli kaltaro nima desak qop degan. Shunaqa qizga uylanishadi, uyga o'tkazib qo'yishadi. U qizi hayoti uyni ichidan iborat qilib qo'yishadi. Butun umr u endi ayol shu hayot bilan yashaydi. Keyin birdaniga bir kun to'y qiladigan bo'lganda, birdaniga undan aqlli, mulohazali ayolni talab qila boshlashadi. Hammasi shu bekorchilikdan, hammasi mulohazasizlikdan kelib chiqayotgan ekan. Kelinglar, mulohazali ayollarni tarbiyalaylik unda. Mulohazali yoshlarni tarbiyalaylik. Bu to'y faqat juda ko'p ayollarni taniyman, juda o'qimishli, juda mulohazali, juda ajoyib ayollar. Dunyo ko'rgan, tillarni biladigan ayollar juda o'ch va shu to'y qilish. Endi siz o'sha ayol bitta o'zi qiladi deb o'ylaysizmi to'y? Ayolni tepasi onasi turadi, maslahatchisi, opa-singlisi, ovsini turadi, qo'shnisi turadi. Bu ayollar jamiyatni tarbiyalash. Da, to'y juda ahamiyatli narsa o'zbek xalqi uchun. O'zbek xalqi oxirgi yillarda o'zbek xalqining bitta fojiasi ham shu bo'lsa kerak. To'ydan to'yga yashadigan bo'lib qolganda. To'ygacha pul yig'adi. O'zgacha. Keyingi to'ygacha yana harakat. Azo va to'y. To'ydan to'yga yashadigan bo'lib qoldik. Bu primitiv yashash turdi bilaman shaxsan mening fikrim. To'ydan to'ygacha yashash, dam olish, sog'lig'ini tiklash, o'qish, madaniy hordiq, boshqa narsalarga pul sarflash bu boshqacha. Lekin to'ydan to'ygacha yashash qadriyatlar. Mana Arshir aka, mana siz to'y qilgan odam sifatida hali gapimizni davom ettiramiz. Tushuntirish mumkinmi? Mumkin. Mumkin. Erkakda rol haqida gaplashamiz. Mumkin, lekin hech narsa o'zgarmaydi. O'zgaradi, o'zgaradi. Mavzuga o'zgaradi. Bitta mana bitta real bo'lgan hodisani aytaman. Shu oxirgi to'y qotganimizda ikkita narsaga erkak kishi to'yda aralasha olmaydi. Birinchisi kelin ko'yniga aralasha olmaydi. Ikkinchisi pardaga aralasha olmaydi.
در پردگه نمو چون؟ بو 100% ایالر توز ایالر نرسست ایالر ایرکش چون میده نرسست چون میده باشقا نمه گیم اونچه کمات 2000 دولار چون بیده 2 ساعت لیکوی لیک ایرکش اون هیچ کچه چون میده چون ها میده او باشقا نرسست من اون اصلا بیتنه نکه کلدم پرده کلشکره ایده کتشت بازارگه اکی ده اقلی یاردم سبله قشترنانی چه دیگه کتشت من ایشیم بلن یورم من تلیفون keldik, ko'rdik, tanladik, tikuvchiga yoqyapti, unga yoqyapti, bunga yoqyapti. Ikkita xonaga parda, nech pul ekan desam, shu sotib olinish kerak bo'lgan narsa 1000 dollar deb aytishdi. Ikkita parda latta. Latta. 1000 dollar bilan parda bitmaydi, bu narsa tikish kerak. Parda bilasizmi? Material, material lattasini o'zi. Lattasini o'zi. Keyin u parda qimmat aboyini ustini ham yopyapti-da. Yo, 1000 dollar deyshtdi. Asabim سال ترنگ راقیده آوازم شو تلفون نچکب شو منم چه شو مگزین یه ایشتلده ساتوچیلگه همه سگه ایشتلده یکن قب قویدم تلفون رو قب قویدم روم نه تور مینوت وقت دوده که کردم تور مینوت تکیم کنگراق یا بله 500 دلار گه بیرش که رازه بلشته 1000 دلار نه 500 دلار گه چشته تور مینوتی چی ده ده قب قویدم uyga kelsam hamma narsa 3 million so'mga hal bo'libdi. Erkak kishi xarakterini ko'rsatgan, mana masala arzaroqqa xarid. Yo'q, endi hozirchilik ham bilish kerak. Parda masalasi to'yiga ayamaydi o'zbek. Necha pul desa oladi? Bitta narsa bor. Ayol oz sotiladi. Buni metodika sifatida xulosa, ayolda nima? Aytmoqchisizki, aslida unga qimmat emasmi parda? Qimmat emas. Qimmat emas va xarakterni ko'rsatgandan keyin asl narxi ko'rinyapti u narsani. Yo'q, ayolingiz balki sizdan ko'proq pul olmoqchi bo'lgan. Yo'q. unaqaga esniyaganmi u yo'q sotuvchi aldayapti sotuvchi aldayapti chunki aytadiki qizingizni uzatyapsiz deydi sizga jalkami deydi jalkami deydi bir marta bo'ladi mana yo tikuvchi olib borgan tikuvchini o'zi sakik ha tikuvchi olib borgan uni atkati bor ekan ha shunaqa ha xuddi haligi dorilar va ikkinchi hammasi bizni orzu havaslarimiz ustida bizni aldashyapti pul ishlashyapti pul ishlashyapti to'y biznes kostyum do'koniga kirsangiz ham agar kuyovga desa kuyov kelin kuyov kirib kelib kuyovga desa agar xuddi shu kostyum boshqa narx oddiy odam borsa agar boshqa narx ha meni ham boshimdan o'tgan yo'q lekin men sizlarni tushundim fikrlaringizni haligi bizni mulohazamiz o'chib qoladida orzu havas degandada biz analiz qilmaymiz shu narsani asl narxinida shuni bilishadi ular psixologiyamizni bilishadi mana to'y bizni shunchalik aqldan ozdirgan biznesmen psixologiyani biladida mana to'y bizni shunchalik aqldan ozdirgan ikkinchi soha kelin ko'yni ketishdi tanlagani yaxshi xudoga shukur qizim ma'lumoti bor o'zi eshushi joyida qiz telefon qotdi ada eng qimmati necha pul ekan deb o'ylaysiz bitta savolga bir kun ko'ylakni prokatga olish 5000 dollar shunaqa undan bir kunlik ijarasi ijara haqi 5000 dollar ekan 5000 dollarga yevropani bitta kichikroq nimasini mamlakatini ijaraga olish mumkinda yo'q 5000 dollar man aytdim nimadan qilingan ekansa ada fuqaro material deydi shu xuddi shu narsa qizim aytyapman o'zi pul topgani uchun o'zi o'sha pulni qadriga yetgani uchun ma'lumoti bo'lgani uchun bu narsaga uchmaydi uchmadi xudoga shukur lekin nechtasi kelib mashina qilib berasan deydiganlar bor да nechtasi otasini puli borligini bilib yoki kuyovni puli borligini bilib turib mana shu narsani qilib berasan deydi shu bir kun qiz shunday shirin bo'ladi u qilasan desa ota qilib beradi 5000 dollarlik ko'ylakni borligi balki u asl narxi hamdir va uni kimdir kiyishi yomon emas puli bo'lsa lekin puli yo'q odamni kelib mana shu 5000 dollarga harakat qilishi ko'ylakka boshqa ehtiyojlari turganda muammo mana shunda maqtanishimiz kerak biz maqtanmasak biz qanaqadir bir maqtansak madaniy xo'r mana bizada maqtanishga boshqa narsamiz yo'q masalan ota ona sifatida man o'g'limga shunaqa to'y qildim deb maqtanishi mumkin chunki bu shu farzandini bilimi kasbi daromadi qo'lidan qilib qo'ygan qanaqadir ishi yo'qligi uchun qiladi psixologik jihatdan bu tomonam borda bu nima kompleks неполноценности noqislik noqislik kompleks yoki orqali chiqarib olish qarang katta mansab yo'q katta bilim yo'q dunyo ko'rmagan hech kimdan farqi yo'q u odamni hech kimdan nimadir bilan ajralish uchun lekin uni to'yiga falon mashina kelgan unutilgan menning isyoni deymizda odam ichidagi meni
hech qatta realizatsiya qilmayapti. Hech kim uni odam sifatida hurmat qilmayapti. Hech kim uni qadrlamayapti. Faqat to'y kuni qadrlanyapti. Demak, o'sha kunni u to'y kuni u shoh, u ayniqsa kelinlar. Kuyovdan ham ko'ra kelinlar. Chunki kelin kollejni bitqizgan, yo bitqizmagan, turmushga beriboradi. Bu qiz biladi. Bo'ldi shu. Kirgandan keyin bo'ldi. Buni hayotida bola chaqa qozon boshqa bayram bo'lmaydi hayotida boshqa bayram bo'lmaydi shu boshqa voqea qodan olish kerak bo'lmaydi bu psixologiya psixologiya umri qozon tovon orasida o'tadi shu uchun ham hozir nima qiladi mana bir marta husurini qondirib deydiku ha mana shu shuning uchun ham bu uzoq ochlikdan oldin ko'p osh yeb olish deganda bu kelinlar tarafdan ayollar tarafdan shu kelinni yoki kuyovni onasi tarafidan bu ham par chiqarib yuborish yig'ilib yotgan qaynonasiga qaynotasiga eriga qaynisiga ovsiniga bo'lgan hamma alamni bir kunda chiqarib yuborish bu psixologik tarafdan juda ham chuqur muammo undan tashqari madaniy hordiq chiqarishni bizada ayollarda boshqa yo'li yo'q ayollar to'yma to'y yuradi bu to'yga boradi bu to'yga teatrga borishgan kinoga konsertga zari masalan ommaviy madaniyat kinolarimizdan o'zbek kinolarini ko'ringlar boshidan oxirigacha to'y to'y hashamat ha men shu narsani endi aytmoqchi edim mana shu kliplarimiz filmlarimiz juda ko'p nimalarda hamma narsa juda chiroylida albatta ikki qavatli uy mashina to'y albatta u dahshatli darajada to'y buni ko'rgandan keyin u yuqadida qozonga qarab yaqin yursak endi zamona qahramoni zamonamiz qahramoni yo'q zamonamiz qahramoni menimcha mashhur insonlar shekilli hozir u artist artist yoki qanaqadir bitta anaqa zamonamiz qahramon zamonamiz qahramoni deb ommaviy madaniyatda o'sha targ'ibotda kinoda baribir zamonamiz qahramoni degan obrazlar bo'lishi kerak bu obrazlarda tadbirkor olim yo'q ayrimlari ishlangan lekin o'ta sun'iy hech kim ishonmaydida sun'iy yo'q bizcha ergashuvchan xalqmiz stern yo'q odam ichidada biz to'g'ri televideniyada kinoda chiroyli narsalar bo'lishi kerak ular illyuziya berish kerak odamlar uni dam olish uchun ko'radi lekin ergashib ketaverish kerak emasda endi bu yerda o'sha qo'shma qarorda faqat to'ylar emas aza marosimlari haqida aytib o'tilgan o'zi dard musibatda kimni yo'qotish endi quvonch emas musibat ustiga ikkinchi musibat bor marosim musibati bu masala so'nggi paytlarda ozgina ijobiy o'zgarish bo'lgandek nazarimda oxirgi paytda diniy ta'lim bo'ldi boshqa bo'ldi aza marosimlari ancha qisqardi aza 3 kun degan gaplar boshqalar ancha amal qilishni boshlashdi endi azani o'ziga borsangiz itti rostdan ham odam ko'p bo'lishi kerak buni tushunasiz именно o'sha kuni odam ko'p bo'lishi kerak chunki haligi ayrim urf odatlar bekorga o'ylab topilmagan ekan ham deymanda masalanda chunki bo'lmasam o'sha musibatni ichiga cho'kib ketadi odam uni chalg'itishadi dasturxonga chalg'itishadi bozorga chalg'itishadi bir narsaga sal odam mana shu tashkiliy ishlar bilan sal dardini unutadi lekin mayli o'sha kuni qarang u odam o'zini eng qadrli insonni yo'qotganda nima kerak u misol uchun xohlaydi o'zini o'zida o'tirishini u xohlaydi yolg'izlikni u xohlashi mumkin hozir qochib chiqib ketishni dalaga yugurishni tushunyapsizmi a musibatni biz o'zimiz xohlagancha chekishimizga ham qo'yishmayaptida tushunyapsizmi va bir kimdir ko'mish kerakku ko'chib qayoqqa borasiz lekin o'sha urf odatlarni bizda urf xarajati hozir masala bo'lib chiqyaptida shuni aytmoqchi edim xarajati masala bo'lib chiqyapti lekin man kuzatayotgan narsam hozirgi kunda masalan aza kunlari dasturxonlar yozilmayapti ilgarigidek jonliq so'yishlar bir narsalar bo'lmayapti judayam ko'p man dadam o'lganlarida eslayman bir yilgacha bir o'tkazgan bo'lsak 40tacha tadbir o'tkazganmiz hozir ikkita qozon qozon osh damlanadi ikkita yoki uchta narsaga o'sha tushgan va hech kim falonchini anaqa ehsoni kambag'al o'tdi g'arib o'tdi deb gapirganini eshitmadim va yana o'sha narsalar bor hozir odamlar tushunib qoldi o'sha yosh o'tgan bo'lsa mana hozir alisher aka aytdilar yosh o'tgan bo'lsa farzandlari qolgan bo'lsa ehson insonini yeyishmaydi borishmaydi aksincha ularga borib ehson qilishadi xullas ozgina informatsiya ko'paygani ma'rifat tarqagani uchun aza marosimlari meni atrofimda toshkentda masalan ancha tartibga tushgan endi men mana shu masalani eng muhim joyiga urg'u savol bermoqchiman nima uchun aza marosimlari mana xarajatlari kamaydi
Xo'p, bunga biz o'zimiz hech qanday qaror ham chiqarganimiz yo'q, qonun ham ishlab chiqqanimiz yo'q. Diniy ma'rifat, diniy ma'rifat. Imomlarimizni targ'ibotlari mana shu bo'lsa kerak. Shu har yig'ilishda yoki har juma namozlarida bu mumkin, bu mumkin emas, bu dinda bor, bu dinda yo'q deb ko'rsatib o'tilganligi uchun odamlar amal qilishni boshladi. Kitoblar bor, ma'ruzalar bor, juma namozlari bor. Amri ma'ruflarda aytiladi. Diniy ma'rifiy ishlar to'yda o'zini rolini yo'qotib qo'ygan. Shuning uchun bu yerda sal boshqacha aza holatlarida bu yerda bor. Odamlar bu holatda ochiq yuz bilan qaraydi, chunki o'lim haq. Hamma biladi bu narsani. Musibat tushganda, bunday qilib osh berdi deyish endi juda ko'ngil olish yoki boshqa narsa noto'g'ri bo'ladi. O'lim paytida biz oxiratni o'ylaymiz-da, to'yda biz dunyoni o'ylaymiz. Men endi masalan iqtisodiy jihatiga qaratmoqchiman. To'yga, azaga, marosimlarga sarflayotgan pulimizni bolalarni bilim olishiga, ularni sayohat qilishiga, yaxshiroq kitob o'qishga, yo yaxshi texnologiya olib berishga, umuman xullas uni inson sifatida yo bir sohasini ustasi sifatida shakllanishiga sarflashimiz yaxshiroq emasmi? Yaxshiroq, yaxshiroq albatta. Va bunga biz qanday yetib boramiz unda yaxshi bo'lsa? Bu o'zbekchiligida psixologiyasidan foydalansang bo'ladi. Maqtanchoqlik psixologiyasi bizda bormi? Sayohat qilishdan maqtanchoqlikni yo'lga qo'ysak bo'ladi. Misol uchun men u yerda dam oldim, to'yimda dam oldim desa, ikkinchisi yo'q, men u yerda dam oldim debdi. Men kimozarga dam olish boshlab ketishim mumkin keyinchalik. Bu psixologiyadan yaxshi yo'lda foydalanish. Yoki kimozarga yaxshi universitetda o'qish mana. Kimozarga ko'proq ko'proq kitob sovg'a qilish. Qaysi universitet? Men farzandimni falon o'quv dargohida o'qitdim deb maqtanishar ekan. Bu bir yaxshi narsa. Poyga bizni psixologiyamizda bor ekan. Yaxshi narsalarda poyga qilaydi. Sayohat qilishga, sog'liq tiklash bo'yicha, dam olish bo'yicha, reabilitatsiya, ta'lim olish bo'yicha. Buni qanday qilish kerak? Men shuni. Buni trendstarterlar bor-da. Kim qiladi? Biz ergashuvchan xalqmiz. Biz tepadagilarga ergashamiz, ha? Bizni shuni kimdir qilib berish kerak, kimdir ko'rsatish kerak. Trendga kiritish kerak. Trendga kirish kerak. Ijtimoiy trendga aylantirish kerak. Modaga aylantirish kerak. Modaga aylantirish kerak. Endi keyin ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini ko'pchiligi shu fikrni bildirdiki, kambag'al, qo'li kaltaroq inson shunda ham katta to'y qila olmaydi. Marhamat, bizga o'rnak bo'lib bersin amaldorlarimiz, bu boy insonlarimiz o'rnak bo'lib bersin. Bu biz ham shunga qarab yaxshi bo'lardi. Yaqinda bir ko'rsatuv ko'rib qoldim, nomini aytmayman, qaysi telekanalligini ham. Bir taniqli aktrisa chiqib, to'ylarimizning ortiqcha sarf-xarajati juda yomonligi to'g'risida juda qattiq nutq etdi, qattiq gapirdi. Va men izlab ko'rdim, qani internetda o'zlar qanday to'y qilgan ekanlar deb. Va kutilmaganda qizi uchun qilgan katta videosi chiqib keldi. Men u to'yni ko'rib qo'rqib ketdim. Bu salkam butun viloyatda bir qanaqadir katta tadbirda haddan tashqari ko'p mablag' sarflangan. Va men shunaqa insonlarga bir iltimos qilmoqchi edimki, avval amalni o'zi qilsa-da, keyin gapirsa. Amal ta'sirliroqda ba'zi so'zdan ko'ra. Amaldorlarga qaratib bir gap aytish mumkin. Avval o'zingizga o'rnak ko'rsatinglar. O'zingizga o'rnak ko'rsatgandan keyin talab qilinglar. Bo'lmasa ta'sirchanlik bo'lmaydi. Psixologiyani o'zgartirish uchun nima qilish kerak? Ta'lim, ta'lim. Ta'lim, ma'rifat, tarbiya, namuna, ibrat. Yana bir narsa, ayollar qizim erga tegmay qolib ketadi degan fikrdan uzoqroq bo'lishsin. Kelayotgan kuyovlarni, sovchilarni birgina savol bilan elakdan o'tkazishsa, daromadi qancha, nimani hisobidan? Kuyovni o'zini, otasini Captiva'si bor ekan, otasini anaqasi bor ekan emas. Otasi amaldor masalan deydi. Unaqa emas. Bolani shu kuyovni o'zini nima ishi bor? Nima ish qila? Ma'lumoti bormi? Mustaqil shaxs sifatida. Mustaqilmi, mustaqil emasmi degan, agar shu kelayotgan suvchilarda shunaqa filtr qo'yilsa, trend o'zgaradi. Hozir agar bolalarni ota-onasiga qarab turib qizini uzatadigan bo'lsa, ko'p yangilish bo'ladi. Keyin qizingizni uzatayotganingizda yana bitta narsaga e'tibor berishingizni so'rayman. Qizingizlar bitta oilani boqa oladigan hunarga ega bo'lgandagina uzatinglar. Kasbi, bilimi bo'lsin. Qizga beriladigan eng katta sep o'zi shu.
qizni hunari bo'lsa, hunari bilimi yoki o'sha bitta tirichilikni amalga oshira oladigan darajada qizni tarbiyalaguncha o'zi yosh to'g'ri keladi, aqli ham yetib qoladi qizni oilani boshqarishga. Kuyov to'yi qilish darajasida daromad qilsa, o'zini shaxsiy to'yini o'zi pul yig'ib, o'zim qilaman deydigan darajada bo'lsa, bu ikkita yoshni birlashganida oila mustahkam bo'ladi. To'ylar ham ixcham bo'ladi. Chunki aytadi, sen oldin deydi, topib ko'r deydi, keyin menga gapirasan deydi, limuzin to'g'risida yoki boshqa narsa to'g'risida deb. O'rtog'iga ham aytadi, qarindosh urug'iga ham aytadi. Agar otasi qilib bersa, mustaqil qilish kerak yoshlarimizni. Hamma to'ylarda shablon bor. Mana mustaqil hayotga qadam qo'yvosida degan gap bor. Bu haqiqatda mustaqil odamlar bo'lishi kerak. Biza o'sha kelajak avlodga katta foydamiz tega oladigan narsa, biza emas, endi men o'zimni aytmayman, men ham yoshlar qatoriga kiraman, katta avlodni aytayapman. Ularni mustaqil qilib shakllantirish. Bolalar. Bolalarni. Bizada yoshlar ota-onasiga juda ham qaram. Men o'zim ham qaramligimdan mana qutulganimdan keyin, qutulish emas endi men qutulish deb aytmayman, qanaqadir mustaqillik sezgandan keyin ko'p narsani qadriga yetishni boshladimda. Hatto ota-ona mehrini ham qadriga yetishni boshladim. Shu kabi agar biz yoshlarimizni mustaqil qila olmasak, yoshlar katta bo'lib ham ota-onasiga qaram bo'lib qolaversa, ko'p muammolarimiz muammolarga qolib ketaveradi. Ahmoqona bir qoidalar bor to'ylarda, bu kelin tarafga juda katta yuk tushadi. Men tushunmayman, nimaga kelin tarafga buncha katta yuk berish, buncha xarajatlarga qo'poroq aytgan kuyov sotib olishadi. Xuddi shunaqa, kuyov bitta xonani kuyov qilar ekanda, ichini hammasini kelin qilar ekan, bezatar ekan. Yo'q, boshqa uy beradiganlar bu, butun boshqa uyni hoshnaqa bo'lib qoldi-yu, mashina bermasa o'zi bilasizmi, nimaga sochilib kelgan paytda o'zi shartnoma qilishyapti, og'zaki. Mashina beryapsiz, bu berasiz, berasiz, biz to'y qilamiz, yo'q qilamiz. Musulmonchilikda ham da shunaqa narsa yo'q. Ustini yopishga tom bo'lsa bo'ldi, uylan. Shu tarafdan erkaklik g'ururini his qilishlarini xohlayman yoshlar. Senga qizini beryapti o'zi. Eng katta boyligini beryapti. Ya'ni shu narsa bo'yicha. Chunki bizda kelishuvlar, to'y kelishuvlari hammasi ayollarga qolib ketdi. Shu, shu. Ayollar boshidan boshlab, sovchilikdan boshlab, kelishuvlarni qilishgacha hammasigacha erkaklar qanaqadir bundan o'zlarini chetga tortib, endi mayda-chuyda ikir-chikir ko'pligi uchundir balki. Lekin asosiy to'yni konsepsiyasini erkaklar o'tirib ishlab chiqish kerak. Boshidan kelishuvlar erkaklarni o'rtasida bo'lishi kerak. Yo'q, bizda azaldan shunday bo'lgan. Hozir kamayib ketdi. Hozir ayollarga qolib ketdi. O'shaning uchun to'yni boshidan ayollar, oxirgacha ayollarmi? Ayollarning orzu-havasi ko'p, ayollar zaifroq, ayollar nafsini oldida ojizroq va ularni haliga tiyadigan erkaklar bundan o'zlarini tortishyapti. 100 ming so'm pul bersangiz, ayolingiz 100 ming so'mga ro'zg'or qiladi, yo'lini topadi. To'yga masalan, mana senga 2000 dollar, boshqa pulim yo'q. Nima qilsang qil, qizingni shunga uzatishga, shu byudjetni ichida to'y qilishga qondir qudalani deb ko'ring. Boshqa pul topib bera olmayman. Endi xuddi shunaqa faolroq erkaklar aralashish kerak to'y jarayoniga. Bu bir, ikkinchidan aytdik o'sha ibrat to'ylar. Ibrat to'ylarni kerak bo'lsa ssenariylarni qilib beraylik. Kerak bo'lsa shuni avval ssenariy shaklida ommalashtiraylik. Kerak bo'lsa to'ylarimizda kichkina to'ylar haqida filmlar qilaylik. Kerak bo'lsa rostdan ham realni kichkina to'ylar qilaylik. Eng oxirgi taklifim mana shu qonun bilan to'y masalasi hal bo'ldi degan illyuziyaga berilmaylik. Bu faqatgina bitta kichkinagina xabarcha xolos. Hali ustida uni qilinadigan ishlar juda ham ko'p. Siz aytmoqchisizki, targ'ibotni tuzukroq, yaqinroq, odamlarga ta'sirchanroq. Aniqroq. Joylarga borib tadbir qilish bilan hech narsa hal bo'lmaydi. Hozir qarordagi katta muammolardan biri shundayki, o'zim takliflarimga o'tadigan bo'lsam, ko'p narsani mahallaga berib qo'yishyapti-da. Mahallaning roli juda kamayib ketganda mahalla raislarini. Odamlarning hayotida, misol uchun mahalla raisimni eski mahallamda mengiz ham tanimayman. Spravka beradigan adilga ham qo'ygandi ular. Mahalla raislarining kuchi vakolati bo'lmagandan keyin u gap ham o'tmaydi-da. Kirib to'yni to'xtatasan degan vaqtida to'xtatishgan oldi mahalla raisi kirib. Hozir unaqa emas. Keyin targ'ibot deymiz. Targ'ibot bu joylarga chiqib tushuntirishlar berildi, joylarga chiqib tadbirbozlik qilish emas. Targ'ibotni yangicha usullardan foydalanish, internet, boshqa PR texnologiyalardan, kerak bo'lsa siyosiy texnologiyalardan foydalanish. Katta-katta yuqori shaxs vakillari chiqib gapirsin, o'zi namuna bo'lib bersin. Joylarga chiqib tadbir o'tkazish bilan hech narsa bo'lmaydi. Eng asosiy yo'li, men istagan bo'lardimki, etnograflar, tarixchilar, siyosatshunoslar, politexnologlar yig'ilib O'zbekistonni jamiyatdagi katta muammo to'ylar bo'yicha qanday kontr ishlar olib borish mumkin? Qanday targ'ibot, qanday yo'nalishda harakat qilib, qaysi joyga zarba berish kerak? Shuni ishchi guruh ishlab, shu bo'yicha sekin-sekin ishlanish kerak.
bugungi mana muhokamadan bahsdan ma'lum bo'lyaptiki, bu ham xuddi avvalgi mavzulariga o'xshab juda katta mavzu va o'sha sizlar aytgandek ta'sirchan bir odamlarga miyasiga, uni yashash tarziga o'zgartirish kirata oladigan darajada bir targ'ibot usullaridan foydalanish kerak ekan va umid qilamizki, mana shu ishlarni boshda turgan, shu ishlarga bosh qo'shayotgan insonlar masalaning har xil turli jabhalarini, turli jihatlarini inobatga olishadi va to'ylarimiz yanada ixchamlashib, marosimlarimiz yanada ixchamlashib, shu ixchamlashishdan ortgan mablag'ni bolalarimizning ta'lim olishiga, chet ellarda o'qishiga, sayohat qilishiga yoki unga bir qulay, yaxshi sharoit yaratib berilishiga sarflanadi deb umid qilib qolamiz va biz bugun ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan bizdan vaqtini eng asosiysi o'zining qimmatli fikrlarini ayamagan dasturimizga tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizga Mahalla telekanali nomidan, bizning ko'rsatuvimiz ijodkorlari nomidan va bizning ko'p ming sonli teletomoshabinlarimiz, muxlislarimiz nomidan o'zimizning samimiy minnatdorchiligimizni bildiramiz. Barchamizni tinchlik, salomatlik, xotirjamlik va faylasuf Viktor Alemasov ta'rifi bilan aytganda, fikrlash lazzati hech qachon tark etmasin. Xayr, salomat bo'ling.